Bugun juda muhim savolni aniq qilib tushuntirib beraman. Eski pasport kitobchani almashtirish kerakmi yoki yo'qmi? Pensionerlarga biometrik pasport kerakmi? ID karta olish majburiymi? Xorijga chiqish uchun qaysi hujjat kerak bo'ladi? Bu mavzu faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlariga, nevaralariga, qarindoshlariga ham tegishli. Chunki ko'p hollarda hujjat masalasida xato qilingandan keyin odam bankda pensiya ola olmay qoladi. Notariusda ish bitmaydi. Chegarada muammo chiqadi yoki davlat xizmatlarida navbatma-navbat yurishga majbur bo'ladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga kim zudlik bilan hujjatni almashtirishi kerak, kim shoshilmasa ham bo'ladi. Qaysi vaziyatda biometrik pasport kerak, qaysi vaziyatda ID karta yetarli, pensionerlar aynan nimalarga e'tibor berishi kerak, barchasini oddiy tilda tushuntiraman. Kanalga hozirroq obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'pchilikka vaqt, asab va pulni tejab beradi. Avval vaziyat qanday edi? Ilgari O'zbekistonda odamlarning asosiy shaxsini tasdiqlovchi hujjati pasport kitobcha edi. Ko'pchilik uni oddiy qilib pasport deb atardi. Ichida propiska, nikoh holati, bolalar haqidagi yozuvlar, har xil shtamplar bo'lardi. Pensionerlar ham shu pasport bilan pensiya olardi. Poliklinikaga borardi, bankdan pul yechardi. Notariusga kirardi. Uy-joy hujjatlarini rasmiylashtirardi. Keyin bosqichma-bosqich biometrik pasportlar joriy qilindi. Biometrik pasport deganda odamlar ko'pincha bitta hujjatni tushunadi, lekin amalda ikki xil tushuncha bor. Birinchisi, ishga foydalanish uchun shaxsni tasdiqlovchi hujjat. Hozirgi kunda bu asosan ID karta. Ikkinchisi, xorijga chiqish uchun alohida biometrik pasport. Mana shu joyda juda ko'p chalkashlik paydo bo'ladi. Odamlar biometrik pasport olish kerak emish deb eshitadi va o'ylaydi. Men pensionerman, hech qayerga chiqmayman. Menga ham kerakmi? Yoki aksincha, faqat ID karta olib, keyin Rossiya, Turkiya yoki boshqa davlatga ketmoqchi bo'lganda. Chegarada sizda xorijga chiqish pasporti yo'q degan muammoga duch keladi. Hozirgi tartibda ichki hayotda, ya'ni O'zbekiston hududida shaxsni tasdiqlash uchun ID karta asosiy hujjatlardan biri hisoblanadi. Xorijga chiqish uchun esa alohida xorijga chiqish biometrik pasporti kerak bo'ladi. Eski pasport kitobcha yoki eski namunadagi hujjatlar bo'yicha esa eng muhim masala shuki, ularning amal qilish muddati. Hujjatdagi ma'lumotlarning to'g'riligi va siz undan qayerda foydalanmoqchisiz. Men ko'p uchratadigan holat shunday. Pensioner odamning qo'lida eski pasport bor. U pasportni 20 yildan beri ishlatib kelgan. Bankda pensiyasini olgan. Do'konda to'lov qilgan, uyda tinch yashagan. Keyin birdan bank xodimi hujjatingizni yangilang deydi. Yoki notarius ID karta olib keling deydi. Odam vahimaga tushadi. Demak, mening pasportim bekor bo'libdimi? Pensiyam to'xtab qoladimi? Jarima bormi? Mana bugun men aynan shu savollarga tartib bilan javob beraman. Birinchi navbatda hujjatingizning amal qilish muddatiga qarang. Har qanday pasport yoki ID karta abadiy emas. Agar pasportingizning muddati tugagan bo'lsa, uni almashtirish kerak. Bu pensioner bo'lasizmi, ishlaydigan odam bo'lasizmi, talaba bo'lasizmi, farqi yo'q. Muddati tugagan hujjat bilan bank, notarius, davlat xizmatlari, ayrim tibbiy muassasalar va boshqa tashkilotlarda muammo chiqishi mumkin. Masalan, 6-7 yoshli otaxonning pasport muddati 2023 yilda tugagan, lekin u buni sezmagan. Har oy pensiyasini plastik kartaga oladi, bankka kam boradi. Bir kuni karta bloklanib qoladi yoki yangi karta olish kerak bo'ladi. Bank xodimi hujjatni tekshirsa, amal qilish muddati tugagan. Natijada otaxon avval migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga borib, yangi ID karta olish kerak bo'ladi. Shundan keyingina bankdagi ishni to'liq hal qiladi. Agar u oldindan tekshirganda bu ishni shoshilmasdan navbat kamroq paytda qilgan bo'lardi. Ikkinchi holat. Pasportdagi ma'lumotlar o'zgargan bo'lsa, masalan, familiya o'zgargan, tug'ilgan sana yoki ismda xato bor, propiska manzili boshqa hujjatlar bilan mos kelmaydi. Ayniqsa pensionerlarda eski hujjatlarda ism familiya turlicha yozilgan holatlar ko'p uchraydi. Bir hujjatda Abdullayev, boshqasida Abdullayevich, yana bir joyda bitta harf boshqacha yozilgan bo'lishi mumkin. Bu kichkina xatodek ko'rinadi. Lekin meros, uy-joy, nafaqa, bank, sud yoki notarius ishlarida juda katta muammo tug'diradi. Masalan, onaxonning pasportida ismi Gulbahor deb yozilgan, pensiya hujjatlarida esa Gulbahor deb ketgan. Yillar davomida hech kim e'tibor bermagan. Farzandlari uy-joyni rasmiylashtirmoqchi bo'lganda notarius hujjatlarni solishtiradi va bu bir odam ekanini tasdiqlash kerak deydi. Endi onaxon qo'shimcha ma'lumotnoma, ariza, ba'zan sud orqali faktni aniqlash kabi ortiqcha yo'llarga
tushib qoladi. Shuning uchun hujjat almashtirilayotganda ism, familiya, ota ismi, tug'ilgan sana, tug'ilgan joy, yashash yer raqami, manzil ma'lumotlari to'g'ri kiritilganini albatta tekshirish kerak. Uchinchi holat. Xorijga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana bu juda muhim. Pensiya bo'lsangiz ham agar chet elga davolanishga, farzandingiznikiga, haj yoki umra safariga, sayohatga, mehmonga chiqmoqchi bo'lsangiz, sizga xorijga chiqish biometrik pasporti kerak bo'ladi. ID karta O'zbekiston ichida shaxsni tasdiqlaydi, lekin ko'pchilik davlatlarga chiqish uchun u yetarli emas. Ayrim davlatlar bilan alohida tartiblar bo'lishi mumkin, lekin umumiy qoida shuki, xalqaro safar uchun xorijga chiqish pasporti tayyor bo'lishi kerak. Misol uchun 72 yoshli ayol kishi Turkiyaga davolanishga bormoqchi. Farzandlari chipta oladi, shifoxona bilan kelishadi. Lekin hujjatni tekshirganda onaxonning faqat ID kartasi bor. Xorijga chiqish pasporti yo'q. Endi shoshilinch pasport olishga to'g'ri keladi, vaqt ketadi, chipta muddati o'zgaradi. Ba'zan aviachipta narxi ham oshib ketadi. Shuning uchun men doim aytaman, agar siz yoki ota-onangiz kelgusi 6 oy ichida chet elga chiqishi ehtimoli bo'lsa, pasport masalasini oxirgi haftaga qoldirmang. 4-holat. Pensiya olish uchun bank yoki pochta tizimida hujjat yangilanishi talab qilinishi mumkin. Bu pensionerga biometrik pasport majburiy degani emas. Balki tashkilot sizning shaxsingizni amaldagi va to'g'ri hujjat asosida tasdiqlash kerak degani. Agar eski hujjat muddati tugagan bo'lsa yoki tizimda ma'lumotlar mos kelmasa, sizdan yangilangan hujjat so'raladi. Bu bankning injiqligi emas, ko'pincha xavfsizlik va qonuniy talab bilan bog'liq. Chunki begona odam birovning pensiyasini olib ketmasligi, hujjat qalbakilashtirilmasligi, to'lovlar to'g'ri egasiga borishi kerak. Endi kim shoshilmasa ham bo'ladi. Agar sizning qo'lingizdagi amaldagi hujjat muddati tugamagan bo'lsa, ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, siz hozircha xorijga chiqmoqchi bo'lmasangiz, bank va davlat xizmatlarida muammo bo'lmasa, unda vahima qilish shart emas. Lekin men umuman tekshirmang demayman. Hech bo'lmaganda hujjatning amal qilish muddatini, raqamlarini, ma'lumotlarning to'g'riligini ko'rib chiqing. Farzandlar ota-onasining hujjatlarini bir marta tekshirib qo'ysa, keyin katta muammolarning oldi olinadi. Men bu ikki hujjatni alohida tushuntirib beraman. Chunki eng ko'p xato shu yerda bo'ladi. ID karta bu plastik ko'rinishdagi ichki foydalanish uchun shaxsni tasdiqlovchi hujjat. Siz uni O'zbekiston ichida bankda, davlat xizmatlarida, ko'plab rasmiy joylarda ishlatasiz. Unda sizning asosiy shaxsiy ma'lumotlaringiz va elektron identifikatsiya uchun zarur ma'lumotlar bo'ladi. Xorijga chiqish biometrik pasporti esa alohida kitobcha shaklidagi hujjat bo'lib, unda viza qo'yilishi, chegaradan o'tish belgilari tushirilishi mumkin. Masalan, siz Turkiyaga borsangiz, aeroportda xorijga chiqish pasportingiz tekshiriladi. Umra yoki hajga borsangiz ham xorijga chiqish pasporti kerak bo'ladi. Rossiya, Qozog'iston, BAA, Janubiy Koreya, Germaniya yoki boshqa davlatlarga borishda ham odatda xalqaro pasport talab qilinadi. Pensionerlarda ko'pincha shunday savol bo'ladi. Men biometrik pasport olmasam pensiyam to'xtaydimi? Agar gap xorijga chiqish pasporti haqida ketayotgan bo'lsa, yo'q, faqat chet elga chiqish uchun kerak. Lekin agar sizda ichki shaxsni tasdiqlovchi amaldagi hujjat bo'lmasa, masalan, eski pasport muddati tugagan bo'lsa va ID karta olmagan bo'lsangiz, unda pensiya bilan bog'liq ayrim amaliy muammolar paydo bo'lishi mumkin. Pensiyaning o'zi hujjat almashtirmaganingiz uchun avtomatik yo'q bo'lib ketmaydi. Lekin pulni olish, bank xizmatidan foydalanish, qayta rasmiylashtirish, ishonchnoma berish kabi jarayonlarda sizdan amaldagi hujjat talab qilinadi. Real hayotdan yana bir misol. Otaxon uydan chiqolmaydi, yoshi 14 da. Pensiyasini o'g'li ishonchnoma orqali olib keladi. Ishonchnoma muddati tugaydi. Yangisini notariusda rasmiylashtirish kerak. Notarius otaxonning hujjatini ko'radi. Amal qilish muddati o'tib ketgan yoki rasm juda eski. Ma'lumotlar mos emas. Endi notarius ishni qilmaydi. Bunday paytda hujjatni yangilash masalasi paydo bo'ladi. Agar otaxon harakatlana olmasa, vakolatli organlardan uyga chiqib xizmat ko'rsatish imkoniyati bormi? Nogironlik yoki sog'liq holati bo'yicha qanday tartib bor? Shuni joyingizdagi mas'ul idoradan aniqlash kerak. Farzandlar buni oldindan qilsa, pensiyani olishda uzilish bo'lmaydi. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat. Hamma pensionerlar darhol biometrik pasport olishi shart degan gapni eshitsangiz, darhol ishonmang. Qaysi biometrik pasport nazarda tutilayotganini aniqlang. Agar xorijga chiqish pasporti haqida gap bo'lsa, u chet elga chiqadigan odamga kerak. Agar
ID karta haqida gap bo'lsa, u eski hujjat sifatida sizga kerak bo'lishi mumkin. Ayniqsa eski hujjatingiz muddati tugagan bo'lsa. Ikkinchi nozik jihat. Eski pasportdagi propiska yoki manzil masalasi. Hozir ko'p jarayonlar elektron bazalar orqali tekshiriladi. Ba'zan odamning qo'lidagi hujjatda bitta manzil, ba'zida boshqa manzil chiqadi. Pensioner yangi joyga ko'chgan, lekin rasmiy ro'yxatdan o'tishni oxirigacha to'g'ri qilmagan bo'lishi mumkin. Keyin pensiya bo'limida, poliklinikada yoki kommunal xizmatlarda chalkashlik paydo bo'ladi. Shuning uchun ID karta olayotganda doim manzil ma'lumotlarini ham tekshiring. Uchinchi nozik jihat JSHR, ya'ni shaxsiy identifikatsiyasi raqami. Hozir ko'plab davlat xizmatlari aynan shu raqam orqali ishlaydi. Agar hujjatdagi raqam noto'g'ri kiritilsa yoki tizimda boshqa ma'lumot bilan bog'lanib qolsa, pensiya, soliq, bank, tibbiyot, subsidiya kabi masalalarda xatolik chiqishi mumkin. Odamlar ko'pincha faqat ism familiyaga qaraydi, lekin raqamlarni tekshirmaydi. Men tavsiya qilaman, yangi hujjatni olgan kuni uyga kelib, farzandingiz yoki ishonchli odam bilan birga barcha ma'lumotlarni sekin solishtiring. Xato topilsa, uni yillar o'tib emas, darhol tuzatish osonroq bo'ladi. To'rtinchi nozik jihat, hujjat almashtirishni oxirgi kunga qoldirmang. Ayniqsa safar, davolanish, meros, uy sotish, bank krediti, notarial ishonchnoma, pensiya, qayta hisob-kitob oldidan. Chunki siz o'ylaganingizdan ko'proq vaqt ketishi mumkin. Navbat bo'lishi mumkin. Tizim ishlamay qolishi mumkin. Eski hujjatda xato chiqishi mumkin. Qo'shimcha ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Masalan, siz dushanba kuni pasportga ariza topshiraman, juma kuni chipta olaman deb reja qilasiz. Lekin hujjat tayyor bo'lishi kechiksa, butun reja buziladi. 5-nozik jihat. Yosh katta insonlarning barmoq izi, suratga tushish, imzo qo'yish jarayonlari. Ba'zi pensionerlar qo'li qaltirashi, barmoq izlari aniq olinmasligi, ko'zi yaxshi ko'rmasligi mumkin. Bu uyat emas, bu tabiiy holat. Bunday vaziyatda xodimlarga vaziyatni tushuntirish kerak. Farzand yoki hamrohingiz yordam berishi mumkin, lekin rasmiy imzo va shaxsni tasdiqlash jarayonlari qonuniy tartibda bo'lishi kerak. Men onamning o'rniga imzo qo'yib beraman degan yondashuv ko'p joyda qabul qilinmaydi. Agar inson imzo qo'ya olmasa, buning ham rasmiy tartibi bo'lishi mumkin. Buni joyida aniqlash kerak. 6-nozik jihat, ishonchnoma orqali ish yuritish. Ko'pchilik farzandlar ota-onasining o'rniga borib, hamma ishni qilib kelmoqchi bo'ladi. Lekin shaxsni tasdiqlovchi hujjat olishda odatda fuqaroning o'zi ishtirok etishi talab qilinadi. Chunki suratga olish, biometrik ma'lumotlarni olish kerak bo'ladi. Agar pensioner yura olmasa, sog'lig'i og'ir bo'lsa, nogironligi bo'lsa, u holda uyga chiqib xizmat ko'rsatish yoki alohida tartiblar haqida migratsiya bo'limi. Davlat xizmatlari markazi yoki tegishli idoradan oldindan so'rash kerak. Buni telefon orqali aniqlab, keyin bo'lish maqsadiga muvofiq. 7-nozik jihat, pasport almashtirish jarayonida eski hujjatdagi vizalar yoki xorijiy muhrlar. Agar sizning eski xorijga chiqish pasportingizda amaldagi viza bo'lsa, masalan, uzoq muddatli viza, uni almashtirishdan oldin albatta mutaxassisdan so'rang. Ba'zi hollarda eski pasport bekor qilingan bo'lsa ham, undagi viza yangi pasport bilan birga ko'rsatilishi mumkin. Lekin bu davlatga va viza turiga bog'liq. Shuning uchun xalqaro safar rejalashtirayotgan pensionerlar hujjatni almashtirishdan oldin elchixona, aviakompaniya yoki migratsiya idorasidan aniqlik kiritgani yaxshi. Endi aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, qo'lingizdagi hujjatni oling va amal qilish muddatini tekshiring. Pasport yoki ID kartada berilgan sana va amal qilish muddati ko'rsatiladi. Agar muddati tugagan bo'lsa yoki yaqin 1-2 oy ichida tugasa, kechiktirmang. Ayniqsa bank, notarius, safar yoki davolanish rejangiz bo'lsa, darhol harakat qiling. Ikkinchi qadam, sizga qaysi hujjat kerakligini aniqlang. Agar siz O'zbekiston ichida yashayotgan bo'lsangiz, pensiya, bank, poliklinika, davlat xizmatlari uchun shaxsni tasdiqlovchi ichki hujjat kerak bo'ladi. Ya'ni ID karta masalasini ko'rasiz. Agar siz chet elga chiqmoqchi bo'lsangiz, alohida xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiylashtirasiz. Ikkalasini adashtirmang. Menda ID karta bor, demak chet elga chiqaman deb o'ylamang. Menda xorijga chiqish pasporti bor, demak ishki ID karta kerak emas deb ham o'ylamang. Chunki ishki jarayonlarda ID karta ko'proq ishlatiladi. 3-qadam, qayerga murojaat qilishni aniqlang. Odatda shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar bo'yicha migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlari, ayrim xizmatlar bo'yicha davlat xizmatlari markazlari orqali murojaat qilinadi. Hududingizda qaysi idora aynan qaysi xizmatni ko'rsatishini oldindan bilib oling.
imkon bo'lsa telefon qilib so'rang yoki yaqinlaringiz orqali rasmiy manbalardan tekshirtiring. Chunki tartiblar hudud xizmat turi va yangilanishlarga qarab farq qilishi mumkin. 4-qadam hujjatlarni tayyorlang. Odatda eski pasport yoki amaldagi shaxsni tasdiqlovchi hujjat, ariza, davlat boji yoki to'lov kvitantsiyasi, zarur bo'lsa tug'ilganlik, nikoh ajrim, familiya o'zgargani haqidagi hujjatlar, manzil bilan bog'liq ma'lumotlar kerak bo'lishi mumkin. Har bir vaziyatda ro'yxat bir xil bo'lmasligi mumkin. Masalan, oddiy ID karta almashtirishda bitta ro'yxat, familiya xatosini tuzatishda boshqa ro'yxat, yo'qolgan pasportni tiklashda yana boshqa tartib bo'ladi. 5-qadam, agar pensionerning o'zi bor olsa, unga hamrohlik qiling. Farzandlar, nabiralar, qo'shnilar yordam bersin. Yosh katta odam navbatda adashib qolishi, qaysi o'ynaga borishni bilmasligi, to'lovni qanday qilishni tushunmasligi mumkin. Bu yerda hamrohlik juda muhim. Lekin hamrohlik qilish degani xodim bilan janjallashish emas. Sokin, aniq hujjatlarni tayyorlab borish kerak. 6-qadam, agar pensioner yura olmasa, avval idoraga borib yoki telefon qilib vaziyatni tushuntiring. Onam 6 yoshda yura olmaydi. Hujjat muddati tugagan. ID karta olishimiz kerak. Uyga chiqib xizmat ko'rsatish tartibi bormi deb aniq so'rang. Agar tibbiy ma'lumotnoma kerak bo'lsa, uni tayyorlang. Agar ishonchnoma kerak bo'lsa, notarius bilan kelishing. Bunday masalada oldindan reja qilish juda muhim. Chunki bir kunda hammasi bitmasligi mumkin. 7-qadam, yangi hujjatni olgach, uni darhol tekshiring. Ism, familiya, ota ismi, tug'ilgan sana, tug'ilgan joy, hujjat raqami, KSSR, amal qilish muddati, surat, imzo, manzil ma'lumotlari to'g'rimi? Agar bitta harf xato bo'lsa ham, mayli yuraveradi demang. Bugun mayli bo'lishi mumkin, lekin ertaga meros yoki bank masalasida katta to'siqqa aylanadi. 8-qadam. Bank va pensiya bilan bog'liq ma'lumotlarni yangilang. Agar ID karta yoki pasport raqami o'zgargan bo'lsa, bankka borib yangi hujjat ma'lumotlarini tizimga kiritish kerak bo'lishi mumkin. Pensiya bo'limida ham zarurat bo'lsa yangilangan hujjatni ko'rsating. Ayniqsa plastik karta muddati tugayotgan bo'lsa, yangi karta ochilayotgan bo'lsa, ishonchnoma orqali pensiya olinayotgan bo'lsa, bu juda muhim. 9-qadam. Hujjat nusxalarini tartibli saqlang. Men har bir oilaga tavsiya qilaman. Ota-onaning ID kartasi, xorijga chiqish pasporti bo'lsa, uning asosiy sayfasi, pensiya guvohnomasi yoki pensiya bilan bog'liq hujjatlar. Bank kartasi ma'lumotlari emas, balki bank nomi, ishonchnoma muddati kabi kerakli ma'lumotlarni alohida papkada saqlang. Lekin kartaning PIN kodi, shaxsiy parollarni hech kimga ochiq yozib qo'ymang. Hujjat nusxasi kerak bo'lganda topilsa, ortiqcha yugur kamayadi. 10-qadam, mish-mishlarga emas, rasmiy ma'lumotga tayaning. Mahallada aytishdi. Bankdagi bir odam shunaqa dedi. Internetda ko'rdim degan gaplar yetarli emas. Qonun va tartiblar o'zgarishi mumkin. Shuning uchun oxirgi qarorni rasmiy idora, davlat xizmatlari markazi, migratsiya bo'limi yoki ishonchli mutaxassis bilan aniqlashtiring. Men sizga umumiy yo'l yo'riqni tushuntiryapman, lekin har bir odamning holati alohida bo'lishi mumkin. Pensionerlar uchun men eng muhim tavsiyani aytaman. Hujjatni faqat muammo chiqqanda emas, muammo chiqmasdan oldin tekshiring. Agar sizning yoshingiz katta bo'lsa, farzandlaringizga ayting, mening pasportimni, ID kartamni, pensiya hujjatlarimni bir ko'rib beringlar. Bu uyat emas, aksincha, bu mas'uliyat. Farzandlarga ham alohida aytaman. Ota-onangizning hujjati muddati tugaganini oxirgi paytda bilib qolmang. Ayniqsa ular chet elga davolanishga borishi, umra safariga chiqishi, uy-joyni rasmiylashtirishi, bankda ishonchnoma berishi mumkin bo'lsa, hujjatlarni oldindan tekshiring. Ko'p hollarda keksa odam menda pasport bor-ku deydi, lekin uning muddati o'tgan bo'lishi mumkin. U hujjatning huquqiy kuchi tugaganini tushunmasligi tabiiy. Agar pensioner hech qayerga chiqmasa ham ID karta masalasini tartibga keltirish foydali. Chunki bugungi tizim tobora elektronlashib boryapti. Bank, poliklinika, dorixona, subsidiya, kommunal xizmat, pensiya, notarius hammasida ma'lumotlar bazasi ishlaydi. To'g'ri va amaldagi hujjat sizning huquqingizni himoya qiladi. Hujjat eski, xato yoki muddati o'tgan bo'lsa, siz haqli bo'lgan xizmatni olish jarayoni cho'zilib ketadi. Demak, pasport kitobchani almashtirish kerakmi degan savolga javob shunday. Agar hujjat muddati tugagan bo'lsa, ma'lumotlarda xato bo'lsa, ichki xizmatlarda muammo chiqayotgan bo'lsa yoki yangi tartib bo'yicha ID karta olish zarurati tug'ilgan bo'lsa, almashtirish kerak. Pensionerlarga xorijga chiqish biometrik pasporti esa faqat chet elga chiqish rejalashtirilganda kerak bo'ladi.
O'zbekiston ichidagi asosiy ishlar uchun odatda ID karta masalasi muhimroq. Eng asosiysi. ID karta bilan xorijga chiqish pasportini adashtirmang. Hujjat muddatini tekshiring, ma'lumotlarni solishtiring. Safar yoki bank ishlarini oxirgi kunga qoldirmang. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, bugunoq ularning hujjatlarini bir ko'rib qo'ying. Shu oddiy ish kelajakda katta muammolarning oldini oladi. Sizda qanday holat bo'lgan? Eski pasport kitobcha bilan muammoga duch kelganmisiz? Bank, notarius yoki pensiya bo'limida sizdan ID karta so'rashganmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi videolarda ham hujjat, pensiya, bank va davlat xizmatlari bo'yicha eng muhim masalalarni oddiy tilda tushuntirib berishda davom etaman.